Buni qarang, otasini o'zi. Hozir ko'rasizlar. Qo'lini tiqib oldi mana bu yerda qo'lini. Keyin ko'ngli xotirjam bo'ldi. Ha, og'ziga tiqib oldida ikkalovligini ham. Ko'ngli xotirjam bo'lib, shimib yotibdi. Ochganda buvisi ochib ketgan qorni. Tinmay onasini матка sini yalab qidirib yurdim. Nima topsam ekan deb. Ko'zlarini ochib ochib qo'yyapti. Lekin adasi без эмоций ekanlarda. Voy, zo'r, dahshat demadilar. Shunaqa. Bunaqasiz odam bo'ladi. Ha, bir xil oyisi aytdilar. Uyga borgandan keyin mani o'g'lim, mani bolam deb boshlaydilar. Chunki adasiga o'xshar ekanda.